Ajoyib xushxabar, koronavirusning barcha shtamplariga qarshi vosita ixtiro qilindi. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Ushbu xushxabarni do'stlaringiz bilan bo'lishing. Tezkor xabar tarqalishi uchun birdan like va kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Estoniyalik olimlar koronavirus infeksiyasining barcha shtamplari bilan kurashuvchi yangi burun spray ixtiro qilishdi. Bu haqida Interfax xabar bermoqda. Qayd etilishicha, preparat BioBlock deb nomlangan. Uning barcha ma'lum bo'lgan COVID-19 shtamplaridan himoya qilishi laboratoriya sinovlari bilan tasdiqlangan. Ma'lumotlarga ko'ra, u Tartu va Estoniya hayot fanlar universiteti olimlari konsortsiumi tomonidan tayyorlangan, deyiladi xabarda. Qadrli tomoshabinlar va aziz muxlislar, kanalimiz analitikasini kuzatar ekanmiz. Deyarli 83% tomoshabin bizni obuna bo'lmasdan tomosha qilar ekan. Agar kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom etsangiz, bu biz uchun yana ham ko'proq yangi loyihalarni qilishimizda turtki va ilhom bag'ishlardi va shu bilan birga siz ushbu kanalimizning rivojlanishida ulkan hissa qo'shgan bo'lardingiz.